Nima qilyapsan, Turdi? Bitta ma'noli gap aytgin-da. Yiqilganimda turishga yordam berganlar. Tayyor turinglar, yana yiqilaman. Gecelarda düşerdi hayalim pencereme. Ha, ana itdan tarqagan video-ku. Endi sen ayt aqlli gap. Orzular orzuligicha qolmaydi. Yurak turib turib, urib tursa bas. Bazı geceler düşerdi hayalim pencereme. Onangni bir yomon o'xshatding. Ko'rma. Endi sen ayt. 69 larni sindirish bandasiga emas, faqat 69 hech kimga aytmanglar. Turdi boya kuchuk ko'rsa bak seni kuchuk deb o'ylaydi. Eshit, gelik minib kampirlarga yoqqandan velik minib oila boqqanim yaxshi. Velik. Ha? Bu qizni yigiti bormikan? Bor ekan, to'n bilan do'ppi kiyib yurar ekan, rais ekan. Akam keldi. Endi o'ldiradi. Somsakada ham odamlar ko'p ekan, yaxshimiz seni. Shunaqa gaplar endi. Soxta bu do'stingiz, soxta. O'zi sigaret chekyaptimi, sizga bermayaptimi? Bu nosni ham yashirib chekadiganlarda. Soxta bu, ishoning, men sizni ko'rdim-u. Pachkalab chekkan paytlaringiz o'rtoqlaringizga ma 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 deb tarqatgan paytlaringizni ko'rdim-u. Endi chekayotganingizda bir chekim qolganda do'stim o'zi bitta edi, ma chek deb bergan paytlaringizni ko'rdim-u. Suv odamidi. Sen iflos chekyapsan. Chekyapti, soxta deb o'ylaysiz, soxta, ishoning, soxta. Bazı gecelerde düşerdi hayalim. Anaqa shunaqa xor bo'lib o'tirishingiz yoshlikda qilgan xatolaringizdan emasmikin? Toy bobo. Necha kirdingsan o'zi? 17. Bu yurishing otangni 17 yil oldingi xatosi emasmikin? Mani Tayson ham yutib oldi. Bu nima qilayotgan o'zi? Bu vannadan boyadan beri chiqmaydi. Tayson? Oshna? Nima qilyapti o'ylaysizlar ha? Yo. You can ask for flowers, as in flowers, living in the flowers, as in flowers. You can ask for flowers, as Qornim och, ovqat. Ovqat olib yeyish uchun ishlash kerak. Tushundingmi, bumi? Kimsa, mana zakazinglar. Deda kurasanlari zo'ru, lekin ko'chada bo'mish ko'rishda ham bo'g'ildi. Uzr, u gapinglarni eshitib qoldim. U inson ham kimnidir yaqini bo'lishi mumkin. Ishdan ko'rish yaxshi emas. Sen hali bizdan gapimizni qo'ylayapsanmi? Men seni ishdan bo'shattiraman. Yo'qol bor. Achchiq haqiqat uchun uzr so'rayman, akalar. Ovqat. Ovqat ber. Sani bu haydalib ketishimga ozgina qoldi. Ovqat olib yeyish uchun ishlash kerak, bo'mish. Uch kishiga tekinga mosh bergan, sen yuzda bo'lasan yutdi, давай. Tekinxo'rlarmiz biz, tekinga moshyapmiz. Ashanda, ma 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 ma, kel. Yuragim to'ldi mana jonona. Yuragim to'ldi mana jonona. Domichi? Davomini bilaman-ku, lekin davomini bilmayman.